O'rmonov Faxriddin Kamoldinovich 1990-yilda Andijon viloyatining Xo'jaobod tumanida tug'ilgan. O'rmonov Faxriddin 2019-yilda Rossiya Federatsiyasiga mavsumiy ishlar bilan shug'ullanish maqsadida borib, u yerda Sodiq Samarqandiy, Abdullo Zufar va boshqa xalqaro terroristik tashkilotlar targ'ibotchilarining ta'siriga tushgan va yashirin jamoatlarda ishtirok etgan. 2020-yilda Suriyaning Idlib shahridagi Imom Buxoriy katibasi xalqaro terroristik tashkiloti tarkibiga borib qo'shilib, jangovar tayyorgarlikdan o'tgan. Hozirda ushbu terroristik tashkilot tarkibida jangovar harakatlarda ishtirok etib kelayotganligi haqida tezkor ma'lumotlar olingan. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida O'rmonov Faxriddinga nisbatan 2021-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244 prim 1 moddasi 3 qismi, jamoat xavfsizligi va jamoat tartibiga tahdid soladigan materiallarni tayyorlash, saqlash, tarqatish yoki namoyish etish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zining radikal, diniy, ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.